Aka, nechi pul qilib berasiz bu ulug'ni? Ha? Berasizmi 3,5? Mana boshliq bu. 3,5. Yo'q. Yo'q. Nechi pul bo'lgani, nechi pul? 4,5 olavering. 3,5 bo'lmaydimi, aka? Qancha bor o'zi? Qancha bor? Bu 5 tonnami? 4 tonna. 5 tondan hammasi olaman, 3,5 berasizlar. Nechi pul qilib berasiz? Oxirini ayting, aka. 42. To'takanda ko'nglingiz to'g'rimi? Yo'q. To'takan. To'takan bo'lsa to'takan bo'lmaydi, aka. Siz shu ruhni 4000 deb turibdi Mahmud aka, mana buni qarang. 4000, men buni qandoq sotaman beriga, buni qarang. 4000 deb turibdi. Mana 4000 deb turibdi. Bu bilan uni osmon bilan yercha farqi bor lekin Hamid aka 3,5 laqa berasizda uni. Ha, bloger keldi, bloger. Bloger keldi. Katishga 8000. 4000dan ham beraverasan. Yo'q, bilmayman. Kartoshka nechi pul ekan? Mana endi bitta. Kartoshka nechi pul ekan? 3000mi?